Yarashdimi axir, kichkina bo'lib qolmadimmi? Yomon ulla kerak bo'ladi nimalar desa. Birinchi marta. Birinchi marta mindi. Birinchi marta. Niyatda bor edi, lekin kutilmaganda bo'lib qoldi mana. Olloh berdida, men Mercedesga niyat etgandim. Lekin Mercedes emas, Tahoe berdi Xudo. Negativ yozib, shuncha o'ynayapman, o'tyapman, bityapman, o'tmadim deydilar u. Mana shu narsa bo'lmaydi, norozi bo'lmash kerak. Скоростной nima eshik yurib ketaversa. Hamma knopka kanali. Bu qaysi qanday ne ekanini tushunmayman, buni ko'p vaqt uyranasan buni. Ey, скорость rulda mi? Nima? Скорость yo'q qog'i. Rulda da yo'q-ku. Avto deb qo'yibdi. Ya shu avtosi emas, скорость. Ey, bu mana avtomatning nesi ekan bu? Qattiroq bosib. O. Ya endi tushundim deydi bu. Ismingga kirib ketganmi, bishga kirib ketganmi, telefonni kiritmaydi ichkariga, ish joyiga. Beruniyda, Qoraqalpog'iston. Hozir men Moskvada, koridordaman hozir. Taxla avtomobili nasib qildi sizga, muborak bo'lsin. Nevaralarmi yoki o'g'illarmi bormi? Ikkalasi ham bor. To'rtta. O'zingizda mashina bormidi o'zingizda? Yo'q, mashina yo'q. Права m yo'q menim. Права ham yo'q. Yaxshi niyat bilan xolis qilib olganimda, hozir milliy shouga ham o'qib turibman, hammasidan o'qib turibman-da, bir yaxshi niyat. Gonna make a bitch jump. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana ro'za Ramazon oylari hammangizga qutlu muborak bo'lsin. Mana men Beruniydan Qudrat Chiyashov o'yinining 16-turida bitta laterali o'ynagandim. Mana Alloh bergan Tahoe mashinasi menga nasib qilgan ekan. Men yutib oldim, mana hozir olishga kelib turibman. Hamma obunachilarga rahmat. O'ynanglar, sizlarga ham nasib qilsin, yutinglar. Rozi bo'linglar o'ynaganlaringizga, pullaringizga. Ishonchli, Hammasi ishonchli, o'yin zo'r, haqiqat, hech qanaqa nimasi yo'q, aldov soldov yo'q, hammasi haqiqat. Mana salgina sabr qildik, kutdik, mana mashinani olyapmiz, mashinani beryaptir. O'chirdim. O'chirt navbat bilan. Mana o'chirtimiz keldi, navbatimiz keldi. Mana Xudo xolasa mashinani olib ketyapmiz. Hech qanaqa qo'rqadigan, boshqa nima qiladigan nimasi yo'q. Hech qo'rqmasdan gazini bosib o'ynayveringlar. Hammaga kattakon rahmat. Hamma rozi bo'lsin o'ynaganlardan. Yigitlarga ham hammasiga rahmat. Shu bizlar Moskvada ishlagan vaqtimda dadam bilet olgan ekan. Men shu ishda vaqtimda telefon etdi, uydagilar, dadam telefon o'chib ketdi, mening telefon o'chib ketdi. Keyin shu ichkariga kirib telefon etgandan keyin telefonni oldim, opam telefon etdi, yig'lab, opam dadang mashina o'tdi dedi. Shu bilan, xursandchilik bilan. Hamma yig'layapti shu xursandchilikdan. Dadamga kelib aytdim, ishda vaqtimda dadam chiqdi ishdan, telefonni ko'rsatib, hamma telefon aytayotdi, hammasi zo'r. Короче, mashina zo'r, o'yin zo'r, o'ynanglar, yutinglar, Sherzod честный. O'ynanglar, yutinglar. Albatta yutasizlar. Ishonch bilan o'ynash kerak. Sher Честный. Честный.